Demek Şevval ayı bu hac başlanadigan aydır. Mana endi şu aydan başlayıp adamlar bütün dünyadan Mekke-i Mükerreme'ye hareketge düşerdiler. Ve asosiy bizni e'tibor qiladigan tomonimiz bu ayda 6 gün roza var. Hanefi mezhebinde bu rozalar Şevval'ın rozaları mustahab deyiladi. Mustahab degani bajarsangiz savob bor, bajarmasangiz gunoh yo'q degan. Abu Ayyub Ansori radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Kim Ramazon rozasini tutsa, so'ngra Ramazon hayitidan keyin uning orqasidan Shavvol oyida 6 kun roza tutsa, 1 yil roza tutgandek bo'ladi dedilar. Yuqoridagi hadis sharifning sharhida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yana boshqa gaplari keltiriladi. Bu hadisni Hazrat Jobir Savban radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Payg'ambar alayhissalom aytdilar: "Man soma Ramazona va sittata ayyamin ba'da al-fitr kana tamama as-sanati man ja'a bil hasanati falahu 10 amsalha." Rawahu Ibn Majah. Payg'ambar alayhissalom aytyaptilar: "Kim Ramazon ro'zasini tutsa va roza tutgandan so'ng, ya'ni roza hayitdan keyin, chunki hayit kuni roza tutish harom, birodarlar. Hayit kuni hech qanday roza tutib bo'lmaydi. Keyin yana 6 kun roza tutsa, to'liq 1 yil bo'ladi. Kim bir yaxshilik qilsa, 10 barobar yaxshilik bor dedilar. Bu oyat karima. Astag'fir billah, man ja'a bil hasanati falahu 10 amsalha degan Alloh taolo. Kim bir yaxshilik qilsa, 10 barobar yaxshilik ko'paytiriladi. Shuning uchun 30 kun Ramazon bu 300 kun degani. 6 kun Shavvol esa 60 kun degani. 2 oy. 300 ga 2 oy, ya'ni 10 oyga 2 12 oy, 1 yil degani. Shuning uchun 1 yil savobini, roza tutgan savobini oladi degani mana shu ma'noda. Endi bu rozani qanday tutish kerak? Kayfiyat. Imom Abu Yusuf, Abu Hanifaning bosh shogirdlari ketma-ket tutishlikni makruh deganlar. Ammo Raddul Muhtorda Muhammad Amin ibn Abidin rahimahulloh muxtor qavl deydilar, ya'ni muxtor qavl degani eng ixtiyor qilingan gap shuki 6 kun ro'zani ketma-ket tutishlik makruh bo'lmaydi degan ekanlar. Ajratib tutish mustahab. Bu ro'zani o'zi mustahab, ammo ajratib tutish mustahab. Ketma-ket tutsa ham makruh bo'lmaydi degan ekanlar. Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh, Alloh bu kishining umrlarini uzoq qilsin. Bizi ustozimiz, Pokistonning bosh muftiylaridan birlari Shavvolni eng ulug' ishlardan ro'zasini deydilar. Va quyidagi hadislarni, biz o'qigan boyagi hadislarni keltiradilar. Fatavoy Hindiyada aytiladiki, ulab tutish ham makruh emasdir, ammo ajratib tutish alohida fazl, mustahabdir. Ayniqsa dushanba, payshanba qilib har hafta 2 kundan tutish yana bir sunnatni ihyo qilishdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam dushanba, payshanba doim roza tutib yurganlar, shunga binoan dushanba, payshanba qilib har haftadan 2 kundan 3 hafta qutilib olsa eng afzali mana shu degan ekanlar fatvoi Hindiyada. Shunga amal qilsa yaxshi bo'ladi. Ammo Ramazonni to'liq qilib keyin 6 kunda ergashtirgan odamgina 1 yillik savobga ega bo'ladi deyishadi. Ramazonni to'liq qilib degani biron bir uzrsiz, masalan, uni buzmagan, uzr bilan kasal bo'lib qolgan, bola tuqqan ayollar yoki hayz ko'rib qolgan ayollar, mashaqqatli safarga kirib qolgan erkak, masalan, bular uzrlik. Bular qachon tutib beradi keyin deydi. Avval Shavvolni 6 kunni tutib, undan keyin qazosini qilib beradi deganlar. Chunki Ramazon ro'zasini farz qilgan oyatlarda Alloh subhanahu va taolo fa'iddatu min ayyamin ukhor degan. Sanog'i boshqa kunlardan tutib beradi. Faman kana minkum maridon, kim kasal bo'lsa sizlardan, aw ala safar, yoki safarda bo'lsa, safari mashaqqatli bo'lsa, fa'iddatu min ayyamin ukhor. Sanog'ini boshqa kunlardan qilib beradi degan. Endi qachon qilib beradi? Avval uni sanog'ini qiladimi? Shavvolning 6 kunni tutadimi deganda, avval 6 kun Shavvol ro'zasini, mustahab ro'zadan tutib, keyin qazosini tutsa ham bo'ladi deganlar. O'zi aslida qazo u farz. Har qanday mustahab sunnatdan baland turadi. Ammo 6 kun Shavvolni ro'zasi Ramazonga mutobiat qilingani uchun, ketma-ket bo'lgani uchun undan keyin tutsa bo'ladi deganlar.
Ayşe radıyallahu anha anamızın etken sözlerine karayın. O kişi Şevval ayında 6 gün rozanı tutup, sonra Ramazan rozası kazasını tutup berişlik caiz ekelliği dallatladı o kişinin gapları. Aytadılar. Kâne yekûnu aleyye savmu min Ramazana, fema estati'u an aqdiyahu illa fi Şa'bana, eşşugulu min Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem, ev bi Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Muttafakun aleyh. Ramazan ayında özürlü sebepke göre roza tutulmaganım için beni zimmemde roza tutuluk farzı bolar idi. Resulullah'ın hizmetleri daim bolganligim için rozanın kazasını Şaban ayında tutuşke kadir bolardım dediler. İmam Bukhari ve Müslim rivayetleri.